Do'stlar, qo'limda отвертка, hozir sizlarga ko'rsataman. Qaranglar, ikkita telefon turibdi. Men buni Короче, maqsad mana bu telefon qulflanib qolgan. Bu telefonning kodini o'zim ham bilaman, hech kim bilmaydi. Bu telefonni, qulflangan telefonni hozir men sizlarga sekundlar ichida ochib o'rgataman. Qaranglar, buning uchun просто telefonda hamma knopkasini bosib turamiz. Bosib turganimizdan keyin telefon o'chadi. O'chganimizda tepa knopka bilan past knopkani bosib turamiz. Endi qo'yib yuboramiz, yonishiga tevani o'zini ushlab turamiz. Bizga menyu beradi, programma menyu beradi mana. Va pastki knopkani bosib wipe data, okey, wipe all data qilib confirmga tushirib turib, bitta o'chiraqini bossak, telefon toza bo'lib ketadi. Ichidagi barcha ma'lumotlar o'chib ketadi. Lekin telefoningiz yonganda без parol yonadi. Yangi bo'lib yonadi. Как yangi korobkadan ochgan holatda yonadi va uni telefon yonadi. Telefon yongandan so'ng buni aktivatsiya qilib olamiz. Aktivatsiyada faqat o'sha oldinga bosamiz. Загрузка qilyapti, ishlab. Shunaqa foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bir dona like, подписка va eng yaqin do'stga jo'natib qo'ysangiz, bir kun kelib sizga shu video kerak bo'lib qolsa, osongina topib olasiz. Like, подписка sizdan, xizmat qilish bizdan. Bosdik.